Hammaga salom. Bugun juma ayyom kunlari yana bitta chili pitsamizga aksiya e'lon qildik. Bu chili pitsamiz Dioki kompaniyasini Slice chili pitsasi hisoblanadi. Seriyasi bo'lsa Yevropa. Гарантийный yili 30 yilligiga kiradi bular. Qalinligi 208, yopish hisobi 3 1. Ya'ni 3 1 kvadrat yopadi. Bitta pachkada 3 1 kvadrat chiqadi. Mana shu chili pitsani hozir turib kelaylik, mana shu aksiya qilaylik, mana shu chili pitsaga qilaylik dedik. O'zi narxi oddiy kunlarda sotilgan bo'lsa, 150 000, 145 000 sotiladi kvadratiga. Hozir ro'za, juma bo'lgani uchun shu video orqali kelsanglar, shu chili pitsa o'zi bor yo'q ko'p emas bizda. 550 kvadratli qoldi bor yo'g'i. Shuni 115 000dan kvadratiga berib yuboramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib, o'zinglar kelib ko'rib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib, pulini to'lab chiqib ketsanglar bo'ladi. Bemalol. Skladimizda наличие bor, faqat 550 kvadrat qolgan.